Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Quvvatlantiruvchi ichimliklar nimadan tayyorlanishini bilasizmi? Ushbu dasturimizda quvvatlantiruvchi ichimliklar haqida sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Turli tuman ichimliklar bizning ratsiondan suvni tobora chegaralab borayotgani sir emas. Ko'pchilik chanqaganda suv o'rniga biror gazlangan ichimlikni ichishni ma'qul ko'radi. Buning organizm uchun juda zararli ekaniga qaramay, biz me'yor degan narsani unutib qo'yapmiz. Shirin gazlangan va energetik ichimliklarga rujuv qo'yish og'ir xastaliklarga olib kelish haqida ko'p ham o'ynamaymiz. Hozirda do'konlarda sotilayotgan salqin ichimliklar orasida shakli juda ixcham bo'lgan tunika idishlardagi bir xil yozuvli ichimliklarga ko'zimiz tushadi. Bu ichimliklarning bozori chaqqonligini ko'rib hayron qolamiz. Mazkur ichimliklarning reklamalari ham o'ziga yarasha. Ularni ichsangiz, quvvatingiz oshadi, o'zingizni tetik sezasiz. Hayotda hamma narsaga erishasiz. Xo'sh, quvvatlantiruvchi ichimliklar o'zi nima? Bu ichimliklarni kim o'ylab topgan? Haqiqatan ham ularni ichib, odam o'ziga yetishmagan tetiklik va faollikka ega bo'ladimi? Qadimda ham tetiklantiruvchi ichimliklar ichilgan. Yaqin Sharq aholisi qahva, O'rta Osiyo va Xitoyliklar choy, Hindistondagilar choy va qahva, Amerikaliklar kola, Uzoq Sharq, Sibir va Mo'g'ullar esa odam giyoh, jenshen ichish orqali o'zini quvvatlantirib yurgan. Energetik ichimliklarni 1984-yilda Avstraliyalik yirik kompaniya egasi Dietrich Mateschon kashf qilgan. Quvvatlantiruvchi ichimliklar tez kunda boshqa mashhur ichimliklar qatoridan joy oldi. Yildan yilga uning turlari ko'payib, Yevropa, Amerika va Rossiya bozorlarini egalladi. Ba'zi mamlakatlarda bu ichimlik taqiqlangan. Ba'zi davlatlarda esa, masalan, Daniya, Shvetsiya, Fransiya, Norvegiyada bu ichimlik shifobaxsh hisoblanib, faqat dorixonalarda sotiladi. Bugungi kunda ba'zi olimlar quvvatlantiruvchi ichimliklarni oddiy gazli ichimliklar deysa, ba'zilar aksincha qaramlikni keltirib chiqaradi degan fikrni ta'kidlashmoqda. Uning tarkibi haqida juda ko'p qarama-qarshiliklar bo'lgan. Xo'sh, ular shuncha xaridorga nima ichirishyapti? Ichimlik tarkibiga tetiklantiruvchi vosita sifatida guaran, Janubiy Amerikada o'sadigan o'simlik qo'shiladi. Hindular bu o'simlikdan tetiklashtiruvchi va organizmni mustahkamlovchi vosita sifatida foydalangan. Guaranning ta'siri kofeinga yaqin. Ayrim ishlab chiqaruvchilar hayvonlar aminokislotalariga o'xshash bo'lgan taurin moddasini qo'shadi. Bu modda yurak mushaklarining ishlash jarayonini tezlashtiradi. Bundan tashqari, uning tarkibida yosh organizmga albatta foyda bermaydigan shakar va kofein bor. Energetik ichimliklar tarkibida katta dozalarda B guruhi vitamini bo'lib, bu yurak urishini tezlashtirib, qo'l va oyoqlarda qaltiroq paydo bo'lishiga olib keladi. Yodda tuting, quvvatlantiruvchi ichimliklar homiladorlar, bolalar va o'smirlar, 50 yoshdan oshganlar, shuningdek, biror surunkali kasalligi bo'lgan kishilarga qat'iyan man etiladi. Shunday ekan, ularni qabul qilishda yaxshisi ehtiyotkor bo'lgan ma'qul. Yoshlar kerakli quvvatni o'zini chiniqtirish, sog'lom oziq-ovqatlardan, misol uchun, oqsil, sut mahsulotlari va ko'k choydan, o'rta yoshlilar esa sog'lom turmush tarziga rioya qilish hamda tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilish orqali ham olishi mumkin. Hozirgi kunda 90% insonlar oshqozon yallig'lanishi kasali bilan og'rishgan. Xo'sh, bu gazlangan ichimlik albatta sog'lomman degan insonning ham oshqozoniga yomon ta'sir qiladi. Buni yoddan chiqarmang. Qadrli qadrdonimiz tabiiy ne'matlarga nima yetsin, to'g'ri emasmi? Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.